Prezident Mirziyoyev Jizzax viloyatida iqtisodiy islohotlarning borishi bilan tanishdi. Mirziyoyev islohotlaridan eng ko'p foyda ko'rayotganlar uning yaqin qarindoshlari. Mana bu videoda prezident Xitoy avtomobillarini yig'ayotgan ADM Jizzax zavodi faoliyatini ko'zdan kechirmoqda. Zavod uning jiyani DXX zobiti Bahrom Mirziyoyevga tegishli. Bu yerda esa prezident yana bir qarindoshiga aloqador holdingda 1 milliard dollardan ko'proq loyihalarni olgan BNB Holding kuzatuv kengashi a'zosi O'ktam Mahmudjonov prezident opasiga quda. Mirziyoyevning qarindoshlari Jizzaxda yana o'nlab katta-kichik bizneslarga egalik qiladi. Mirziyoyev Jizzaxda yana bir qator yirik sanoat va energetika loyihalariga start berdi. Sizningcha, loyihalardan kim ko'proq foyda ko'radi? Fikringizni izohlarda qoldiring.